Hammaga salom. Bugun mana shu orqamdagi devorni xuddi shunaqa referensdagi qilib bezatamiz. Buning uchun menga oddiy eski kitob kerak bo'ldi. Xavotir olmanglar, men bu kitobni o'zim ishlatayotgan kitoblarimdan emas. Buni eski kitob sotadigan magazinlardan arzimagan pulga sotib olganman, chunki bu kitobni hech kim уже olmayotgan. Так, bu devorimiz ideyasi именно eski kitoblardan estetik devor yaratish. Прям menga juda ham yoqdi. Va mani ba'zi bir heyterlarimga ham yoqsa kerak, chunki ko'pchilik aytyotgandi, devoringizni o'zgartiring deb. Va keyin случайно men mana shu rasmni ko'rib qoldim va buni ko'rganimdan keyin bunaqa ideya qilmasam bo'lmaydi dedim. Uchun специальный gitara ushlab turadigan narsa zakaz qildim. Конечно, uni qotirish uchun bo'lsa adajonimizni taklif qilamiz. Endi bo'lsa faqatgina gitarani qo'yib qo'ysak bo'ldi. На самом деле bu ideya menimcha juda ham foydali, chunki gitara ko'zim yonida tursa, uni ba'zida o'ynab turish esimga kelib turadi degan umiddaman. Sizlar o'zinglar xohlagancha devorlarni bezatsanglar bo'ladi. Например, mana shu qog'ozlarni ustiga rasm chizsanglar bo'ladi. Men shuni xohlardim, lekin ulgurmadim, afsuski. А на этом manda уже все. Keyingi videolarda xonani до после sini полностью обзор qilib ko'rsataman.